Zilzila masalasida endi o'zi biz nafaqat Afg'oniston, balki Qashqadaryoning o'zi ham seysmik faol hududda joylashgan. Yer osti suvlari ham afsuski ijobiy prognozlar yo'q. Yildan yilga bu chekinaveradi. Ayniqsa Qashqadaryoning bir ikkita tumanida hattoki qizil xavfga yaqin. Mana hozir yog'yapti, yana bu yog'i ketdi. 20 kun, 30 kun, 20 kun noyabr oyida yomg'ir yo'q. Bir ikkita sovuq havo oqimlari, ya'ni iliq kunli qishlar endi ko'payaveradi. O'zi shuni ham ko'ryapmiz. Suv muzlamayapti-da. Oldinlari suv bir oy 3 oylik qishda bir oy muzlagan bo'lsa, hozir 2 kun 3 kun muzlasa ham do'ppimizni uloqtiryapmizki, tushunarliki qish oylarimiz haddan tashqari iliq kelyapti va tumanlarda suv bilan bog'liq vaziyat yomon bo'lishini aytib o'tishimiz mumkin. 2026-yil 9 ballik xavf ham yo'q. Qashqadaryolar kutib turibdi, ya'ni iqlim masalalari, suv bilan bog'liq vaziyat taranglashuvi. Lekin shu 7 ballik, 6 ballik, 8 ballik xavflar bor endi hududlar kesimida har xil. Assalomu alaykum Qashqadaryo ahli. Bugun biz Qashqadaryo ahli studiyasiga birinchi podkastimizni boshlamoqdamiz va podkastimizning birinchi sonini birinchi mehmoni iqlimshunos olim Erkin aka Abdullahadov bo'ladilar. Albatta bugun ularga beradigan savollarimiz ko'p. Qashqadaryo iqlimi bo'yicha, umuman ob-havo masalalari, suv masalalari bo'yicha ko'plab savollarimizga javob olishini niyat qilganmiz. Ushbu podkastni davomiy mehmonlar bilan davom ettiramiz albatta. Erkin aka, avvalo Qashqadaryoga xush kelibsiz. Birinchi savolim, Qashqadaryoga kelishingiz munosabati nima bo'ldi? Ya'ni qanaqa tadbirlar, bilishim bo'yicha 3-noyabrda keldingiz Qarshi shahriga. Qanaqa tadbirlar bo'ldi yoki qanaqa bir jarayonlar tashkil qilindi? Assalomu alaykum Qashqadaryo ahli, kuzatuvchilari. Umuman olganda sizlar mana shu podkastga taklif qilganlaringizdan xursandman. Umuman Qashqadaryo ahli Telegram kanalini muntazam kuzataman 5 yildan buyon va meni o'zimni eng ko'p ma'lumot oladigan bir bazam. Chunki bu mana shu jamoa nimasi iqtidori boshqacha, ya'ni hududlarda bo'layotgan ob-havo hodisalari meni o'zim soham bilan bog'liq. Hammasini muntazam juda ham bir real vaqt rejimida Qashqadaryo iqlim bilan bog'liq. Nafaqat Qashqadaryo, boshqa joyda bo'layotgan voqealarni ham yaxshi yoritib beradi va qanaqadir vaqt rejimi umuman mana shu sizni jamoangizdagi nimalaringiz, hamkasblaringiz hammasida juda bir anaqasi kuchli prognozlari vaqtida berish va shu uchun Qashqadaryoga kelishda o'ylagandim, baribir mana shu Qashqadaryo ahli kanalining jamoasining oldiga kirib gaplashib ketsam kerak deb o'ylagandim va sizlarning hozirgi birinchi yutuqlaringiz bu menimcha viloyatlar ichida birinchi podkast bo'lsa kerak menimcha. Ya'ni ayni qaysidir viloyatdagi bo'layotgan muammolari mana shunaqangi suhbat ko'rinishida suhbat, ya'ni gurungni tashkil etish masalasi va bu ham menimcha birinchilardan bo'lsalaringiz kerak. Shunday. Endi Qashqadaryoga tashrif bu Munis loyihasi, ya'ni Jahon banki biz umuman so'nggi yillarda iqlim o'zgarishi va suv resurslariga bog'liq vaziyat taranglashyapti, quruqchilik oshyapti butun O'zbekistonda va eng moyil hudud bu Qashqadaryo hisoblanadi. Eng moyil, respublikadagi eng moyil hudud degani qanaqa? Masalan, tekislik hududi ham juda ham katta va tekislik hududda tog'larda shakllanayotgan qor, yomg'ir resurslarining kamayib borishi tekislik hududlarida katta sug'oriladigan yer maydonlarining tezroq ishdan chiqishiga va mana shu qishloq xo'jalik mahsulotini yuritishni og'irlashtirishiga olib kelyapti va mana shu uchun Jahon banki umuman Toshkentdagi ko'plab ilmiy tadqiqot institutlari lokatsiya sifatida, tadqiqot obyekti sifatida Qashqadaryo tanlangan. Nimaga Qashqadaryo? Chunki Qashqadaryoda baland tog'larimiz ham bor. Hazrat Sulton cho'qqisi ham shu joyda joylashgan, eng baland tog' va shu bilan birgalikda tog' oldi hududlarimiz va tekislik hududlarimiz ham bor va mana shu hudud obyektini biz ilmiy tadqiqot institutlari o'rganyapti. Bu Gidrometeorologiya ilmiy tadqiqot instituti hamda suv masalalari bo'yicha xalqaro boshqaruv institutimiz bor Toshkentda. Mana shu institut olimlar bilan birgalikda bir kichkina platforma yaratilyapti. Bu platforma qurg'oqchilik xavfi yuzaga kelayotgan Qashqadaryoda suvning taqsimoti va suv boshqaruvini suvchilarga o'rgatish. Platformaning ichida juda ham ko'p masalalar, masalan, bizda faqat suv bilan cheklanmagan, aholining suv iste'moli bilan bog'liq statistikalar, kelayotgan vaziyat, yog'ingarchilik bilan bog'liq vaziyatlar, qurg'oqchilikning o'zgarishi, qaysi hududlarimizda qurg'oqchilik. Ilovami yo bu sayt.
axborot sayti bo'ladi. Bu butun O'zbekiston bo'yichami yoki faqat yo'q, faqat Qashqadaryo? Qashqadaryoga ishlanyapti. Biz hali butun O'zbekistonga buni qo'llashimiz uchun hali bor. Demak, test rejimida Qashqadaryo tanlab olingan. Tanlandi va butun juda ham ko'plab mana shu qurg'oqchilik, suv masalalari bilan bog'liq vaziyatlarni butun O'zbekistonda o'rganayotgan olimlarni ilmiy mahsulotlarini ana shu platformaga yuklangan, integratsiya qilingan va mana shu platformaning ichida siz Qashqadaryo viloyatidagi barcha statistik ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Hozir o'zida masalan uni aholisi, geografiyasi, boshqasi bilan birgalikda suv omborlaridagi suv holati, kelayotgan vaziyat, qurg'oqchilik qayerdadir masalan cho'llash kuchli bo'lyapti, qayerdadir namgashlik qochyapti. Undan tashqari qishloq xo'jalik mahsulotlaridagi yil davomida masalan mahsulotlarning o'zgarishi, qanaqa hosildorlik ko'payapti, kamayapti yoki undan yana boshqa masalalar, juda ham ko'p masalalar hozir qamrab olingan Nexar platformasi. Biz hozir mana shu aytib qolamiz nimalarga montaj jarayoni qoldirib ketamiz. Uni havolasini berib o'tishsa, kuzatuvchilar ham bemalol kirib o'sha ichidagi barcha ma'lumotlarni ko'rishi mumkin va biz mana shu ma'lumotlarni endi suvchilarga, katta suv hafoza boshqarmasi bor Qashqadaryoda, juda ham ko'plab har bitta tumanda mutaxassislar bor, miroblar deydi buni xalq tilida. Mana shu suvchilarga biz o'rgatish uchun keldik. Erkin aka, sizga beradigan savollarimiz ko'p. Umuman Qashqadaryo iqlimi bilan bog'liq, suv masalalari bilan bog'liq. Endi birin-ketinlikda berib boraman podkast davomida. Siz kelishingiz bilan Qashqadaryoda kuchli shamollar, hatto zilzila bo'ldi, undan keyin yomg'ir, qor kuzatildi. Shu zilzila haqida ham Erkin aka bir to'xtalib o'tsak. Afg'onistonda 7 ballga yaqin kuzatilgan zilzila bizning Qashqadaryoda, Surxondaryoda 5 balli, Qashqadaryoda 3-4 ball atrofida kuzatildi. Boshqa viloyatlarga 2-3 shu atrofida. O'zi umuman Afg'onistonga Surxondaryo yaqin, Surxondaryoga Qashqadaryo yaqin. Ya'ni Afg'onistonni umuman joylashuvi seismik faol zona deyiladi. Qashqadaryo ham Afg'onistonga bir qancha yaqinroq bo'lgani uchun Qashqadaryoning hududi ham seismik faol zona hisoblanadi. O'zimman mana shu yaqindagina bo'lgan zilzila haqida bir tushuntirish berib o'tsangiz. Yaxshi savol. O'zi menda qarshi safari shunaqa bo'lyapti, buyurtma safari deb atayapman o'zim, chunki iqlimshunos uchun bunaqangi bir buyurtma safar menimcha hech meni kelgusi safarlarim ichida bunaqangi har kuni har xil tabiat hodisasi, u ham qanaqa hodisa? Shunaqa bo'ldi. Ani yurakni o'ynatvoradigan hodisa va fizik ta'sir ko'rsatadigan hodisa bo'lyapti. Birinchi kun kelganimda mana oq rangli chang bo'ronni ko'rdik, ranglari hidigacha his qildik yakshanba kuni. Ikkinchi kunida mana 3-kuni zilzila bilan to'qnash keldik. Seshanba kuni kuz yomg'iri, shamolli, sovuq, loy yomg'ir yog'ib berdi. Chang orqasidan juda ham ko'p loy yomg'ir yog'di. O'zim kasbimizni suhbatda aytib o'tdingiz, kasbim loy bo'ldi deb. Keyin mana chorshanba kuni kecha sovuq va toza havoni ko'rdik, tog'larni ko'rdik masalan Qarshida. Bugun mana magnit bo'roni ta'sirida turibmiz. 7 ballik magnit bo'ron bo'lyapti. Har kuni bir ob-havo, har xil tabiat hodisasi bo'ldi. Endi mana shu bu qiziq. Keyin mana sizlardan ham so'rayapman, har doim shunaqa bo'ladimi? Yo'q, unaqa bo'lmaydi deyapsizlar. Zilzila masalasi da endi o'zi biz nafaqat Afg'oniston, balki Qashqadaryoning o'zi ham seismik faol hududda joylashgan. Ayniqsa tog'li hududlarda tarixda o'tmishda 7 magnituddan kuchli zilzilalar ko'p kuzatilgan. Bu degani hatto 8 ballik, 9 ballik zilzilalar bo'lgan o'tmishda Qashqadaryoda. Muborak cho'l hududlarga borib, uning kuchi ancha pasayadi, chunki cho'l hududlarimiz baribir tuproq qismi gilli tuproq hisoblanadi va pastda yuzaga kelgan kuchli zilzilalarni ancha pasaytirish xususiyatiga ega. Lekin shunga qaramasdan so'nggi yillarda mana shu Buxoro viloyatining yer ostilarida turlicha burg'ulash ishlari natijasida Buxoro va mana shu Qashqadaryo cho'lli hududlarida ham tez-tez kichik magnitudaga ega zilzilalar bo'lyapti. Endi bu tabiiy antropogen sabab tufayli ham aytiladi. Endi o'tmishda ham inson omili bilan bog'liq. Ha, endi ko'payishi. Va endi Afg'oniston bu fokusli zilzila hududi, ya'ni ikkita plita, mana masalan geografiya maktab darsliklarida yerda 13 ta plita bor deyiladi va ikkita plitaning to'qnashgan joyi hisoblanadi. To'qnashgan joyida tog' ko'tariladi va Hindukush tog'lari bor mana shu Afg'oniston hududida. Mana shu joyda endi ikkita plita bir-biriga to'qnash, tog'i ko'tarilishi bilan birgalikda orasida kichkina yorug'lar bo'ladi, yorug'lar. Mana shu yorug'lar Afg'onistonning 300 kilometr chuqurligidan bu yog'i 10 kilometr chuqurligigacha mavjud va bu yerda doimiy kichik 5 magnitudda har yili zilzilalar bo'lib turadi. Afg'oniston hududida. Ha, kuchli fokusli zilzila deydi. U agar 8 magnitudda, 7 magnitudali bo'lsa, mana shu nimani ikkita plitani
kuchli anaqa tebratib yuboradi. U atrofidagi hududlar bu o'sha Surxondaryo, Qashqadaryoda doimiy kuchliroq seziladi. Keyin sekin boshqa Oraga, hududlar. shimolga chiqqan sari Samarqand, Sirdaryo, Jizzax yoki Zilzilaning kuchi pasayib boraveradi. Ya'ni zilzila bo'lganda to mana shu o'ziga kelib olguncha shu vaqtda biz tebranib turamiz. Endi hozirgi zilzila fokusligiga yaqinroq va 30 kilometr chuqurlikda bo'ldi. O'zi odatda zilzilalar, kuchli zilzilalar 10 kilometr chuqurlikkacha bo'ladi. Masalan, Toshkent zilzilasi deymiz. Mana Turkiyada bo'layotgan zilzilalar, boshqa zilzilalar hammasi 15 kilometr chuqurlikda bo'ladi va buni talofatlari ko'p bo'ladi. Bu safar Afg'onistondagi 6.8 magnituda deyilyapti, seysmo monitoring O'zbekiston, lekin jahon seysmo xizmatlari 6.3 deb e'lon qilishdi va 30 kilometr chuqurlikda bo'ldi. Va 30 kilometrlik chuqurlikdagi seysmik yorug'da o'sha qo'zg'alishning kelib chiqishi ortidan ko'pincha aftershock keltirib chiqarmaydi. Va shuning uchun ham men mana shu o'zim zilzilani his qildim. Endi u taxminiy 5 ballga yaqin zilzila u. Men hayotimdagi zilzila bo'lganda Qarshida edingiz. Qarshida edim, ha. Shu o'rinda yana bitta savol, Erkin aka, endi savol ikkitadan savol paydo bo'ldi. Siz Telegram kanalingizda doim kuzatib boramiz. Men o'zim zilzilani sezib, uyg'onib ketdim. Sal qo'rquv aralash, endi men Luisra raqamlar boshqa bo'lgandan keyin siz Telegram kanalida zilzila bo'lgani haqida ma'lumot berdingiz va oradan birozgina vaqt o'tgandan keyin bo'ldi, endi uxlayversalar bo'ladi bemalol degan xabarni qo'ydingiz. Shu o'rinda bitta savol, zilzila takrorlanishi mumkin. Masalan, zilzila bo'lgandan keyin oradan qanchadir vaqt o'tib zilzila takrorlanishi mumkin. Lekin siz bo'ldi, endi uxlasanglar bo'ladi bemalol degan xabarni qo'ydingiz. Masalan, men o'yladim Erkin akaga qanday bir ishonch bor edi zilzila takrorlanmasligiga degan savol paydo bo'ldi. Masalan, agar zilzila siz Telegram kanalingizga yozganingizdan keyin juda ko'p obunachisiz bor. Boshqa ular bemalol uxlasa, zilzila takrorlansa qanday ishonch bilan aytdingiz takrorlanmasligini? Rahmat savol uchun. Endi o'sha paytda baribir aholi panikada turib, u biz o'zimiz seysmolog bo'lsak ham, masalan, endi men seysmolog emasman, meteorologman, lekin seysmolog bo'lsa ham, seysmolog o'zida ham xavotir, panika yuzaga keladi, sarosima. U o'sha zilzilaga tayyorgarlik kuchli bo'lsa ham, chunki zilzilalarni ko'proq ko'rsangiz siz yaxshiroq tayyorgarlikka borasiz baribir. Bizda kamdan kam, juda kam. Siz birinchi bosqichda laboratoriyalar o'zingizni tayyorlasangiz ham, siz o'zingizni yo'qotib qo'yasiz. Chunki siz o'zingizni yuragingizga, o'zingizni qalbingizga siz bo'ysunmaysizda. Shuning uchun men endi ko'p zilzilalarni ko'rganmiz. O'zim Toshkentda 10-etajda turaman, qavatda turaman, ko'p ko'rganmiz va doim kutaman. Mas'ul tuzilmalardan mana shunaqangi qanaqadir reaksiya kutiladi. Butun dunyoda, Yaponiyada bormi bu masalan, hattoki qo'shni Qozog'istonda mas'ul tuzilmalar, favqulodda vaziyatlar vazirligi bo'ladimi yoki seysmologiya instituti olimlari, do'stlarimiz bo'ldi, holat mana shunaqa bo'ldi, mana shunaqa, yarim kechasi bo'ladimi, kunduzi erta tongda bo'ladimi, aytadi. Oldindan prognozda aytadimi? Yo'q, prognoz hozir bu zilzila osmon yiroq, yer qattiq degan bir hali biz yer ishini ko'ra olmayotganimiz yo'q. Zilzilani prognoz qilish usuli hali aniq bir yuqori aniqlikda o'zini oqlaydigan usul chiqib kelgani yo'q. Shuning uchun prognozlash masalasi og'irroq, chunki masalan hozir shunaqa prognoz bo'lsa, masalan, ertaga zilzila bo'lishi mumkin deb aytsinchi bitta mas'ul tuzilma nima bo'lib ketadi O'zbekistonda. Sarosimani uyasi bo'lib ketadi. Chunki bo'lmay qolsa ketdi, shuncha sarosima, odamlar ishdan qolgan, iqtisodiy samaradorlik pasayib ketadi. Shuning uchun zilzilani prognoz qilishga mayli, lekin zilzila bo'lib o'tgandan keyin uni zilzila haqidagi o'zi qanaqa bo'lyapti? Odamlar masalan Termizda yoki mana Surxondaryo viloyatining janubiy tumanlarida odamlar ko'chaga chiqib o'tiribdi, yarim kechasi, sovuqda. Ular uyga kirmaydi chunki o'zimizda Qarshi Cityda ham yuqori qavatlarda zilzila kuchliroq sezilar ekan, odam sal ko'chaga chiqib shunaqa holat kuzatildi. Ko'chaga chiqib o'tirgan bo'lsa, unga siz aytishingiz kerak unga endi yana xo'p, u qayta takrorlanadimi? U aftershock deydi. Shunaqa zilzila, ya'ni qaytalanish degani, u after degani keyin degani, ya'ni zilziladan keyin shok degani o'sha yana berishi mumkin, qaytalanish. Shuning uchun bo'ladimi, bo'lmaydimi degan savolga endi javob olish oson. Biz vertikallar zilzilalar ikki xil bo'ladi. Vertikal va gorizontal. E'tibor bergan bo'lsangiz, kechagi gorizontal bo'ldi. 43 minut, 43 sekund biz tebranib turdik. Bu gorizontal. Vertikal zilzilalar bu bitta talchoq beradi, yuqoriga bitta qars degan ovoz chiqaradi va to'xtaydi. Juda bu talofatli bo'ladimi? U talofatli. Agar episentrda bo'lsa talofatli bo'ladi va u o'zidan aftershock keltirib chiqarmaydi. Bu safargi gorizontal zilzila agar yer sirtida yaqin bo'lsa, ya'ni 10 kilometr chuqurlikda bo'lsa, ko'proq aftershock keltirib chiqaradi. Masalan, birinchi zarba endi 7-6 magnituda bo'ladi va u yoriqlar bo'ladi. Masalan, ikkita yoriq bir-biriga birlashishi bu vizrif degani, portlash degani.
ikkita seysmik yo'riqlar bor. Mana shu joyda bosim o'zgarishlari yuzaga keladi. Ikkita yo'riq o'rtasidagi bosim tafovuti deydi bu narsani. Xuddi chaqnashlar bo'ladi-ku. Anaqa masalan zapravkalar. Xuddi shunga o'xshash mexanizm bu. Ikkita muhitdagi ikki xil bosimning bir-biriga reaksiyaga kirishishi portlash keltirib chiqaradi va mana shu yo'riqlar agar gorizontal bo'lsa, keyingi yo'riqqa ham ta'sir ko'rsatadi, kichkina yo'riqqa. Va bu aftershokni beradi. Ya'ni kichkinaroq zilzila, hattoki kuchliroq zilzila ham bo'lishi mumkin. Vertikal zilzilalarda bu ehtimollik kam, chunki o'zi ikkita yo'riq vertikal joylashgan va уже bo'ldi. Mana shu qismda ular yer ichida qanaqadir ta'sir ko'rsatib bo'ldi va tugaydi. Shuning uchun 30 kilometr chuqurlikda odatda Afg'oniston fokusli hududlarida zilzila aftershoklar bo'lmasligini men yuqori ishonch bilan bilib turib, o'rganib turib, keyin aytdim shunaqa, keyin ertalab yo'q tursam juda ham ko'p rahmatnomalar turibdi, o'zimni shaxsiy nimalarimga yozyapti. Siz tufayli biz bolalar bilan kirib yotdik, rahmat sizga deyishdi. Endi mana shu endi aslida buni o'zi mas'ul tuzilmalar aholini ogohlantirish kerak. Lekin men hech qanaqa uzr gapingizni bo'lganim uchun rasmiy ma'lumot ko'rmadim. Zilziladan keyin mana shunaqa holat haqida tushuntirish berilgan bironta bir rasmiy ma'lumotni hali ko'rganim yo'q. Bizda seysmologiya institutimiz bor. Bilmadim, bor 60 tami 70 kishi ishlaydi. Undan tashqari favqulodda vaziyatlar vazirligi bor. Bular ham favqulodda vaziyatlar vazirligi ham aholini o'sha zilzila xavflarida harakatlanish qilaydimi, boshqa doimo o'zi ogohlantirib turadi. Mana shunaqangi holatlarda aholiga baribir ta'sir ko'rsatish bo'lishi kerak. Aholini tinchlantirish kerak. O'zi sarosima muammoni ko'paytiradi. E'tibor bering, masalan, Yaponiyada 8-9 magnituda zilzila bo'lsa ham sarosimasiz o'zi qabul qilishadi ular. Bizda masalan Turkiyada bo'lgan voqealar yoki mana Marokashda bo'lgan voqealar vahimasi bizgacha keldi. Vahimasi ular o'zida ham vahima tufayli Afg'onistonda bo'lgan voqealar vahima haddan tashqari ko'p. Harakatlanish to'g'ri emas, yo'llari ular o'zini o'limga oboradi. To'g'ri. Shu uchun ham mana shu mamlakatlarda, ayniqsa musulmon mamlakatlarda agar zilzila bo'ladigan bo'lsa, talofat ko'lami haddan tashqari katta bo'ladi. Chunki biz ularni doimo qanaqadir mana shunaqa zilzila paytlarida mana qancha zilzila bo'lyapti. Tayyorlab borilmagan. Albatta, doim mana shuni aytib eshitsangiz xuddi biz ham Yaponiyaga o'xshab to'g'ri qabul qilamiz. 4 ballik zilzilani biz bilamiz. Aholi bilish kerak o'zi necha ballik zilzilaning ta'siri turayotganini. Tushunyapsizmi? U ko'pchilik biladi, 4 ball bo'ldi shekilli deydi. Masalan, keyin orqasidan seysmomonitoring beryapti, 4 ball bo'ldi. Demak, o'sha zilziladan orqasidan bo'ladigan voqealar, qayerdadir masalan shkafda turgan jismlar tushib ketishi bu 6 ballik zilzila deyiladi. 6 ballik zilzilada shkafdagi nima tushishi boshlaydi. To'g'ri. Jismlar. 7 ballikda ya'ni uni o'zini har xil signallarni keltirib chiqaradi, oqibatlarni keltirib chiqaradi. 8 ballikda umuman uni oqibatlari kattaroq bo'ladi. Binolar tushishi mumkin. 9 ballik endi bu vobshim hattoki yer bilan yutib yuborishi mumkin shu darajada 9-10 ballik zilzilalar. Endi bu yer yo'riqlari paydo bo'ladi. Shuning uchun hammasini aholini o'zi ongli bilib, qancha ball bo'layotganini bilib turib harakatlansa, albatta hech qanaqangi muammo bo'lmaydi va mana shu zilziladan keyin afsuski mana shu voha hududlari Samarqand viloyati, Jizzax viloyati hududlarida erta tongda o'sha klinikalarda, poliklinikalarda, o'sha shifoxonalarda yurak xuruji bilan bog'liq vaziyatlar, yurak urishi bilan bog'liq juda ham ko'p murojaatlar bo'ldi. Mana shu murojaatlarni kamaytirish uchun ham hukumat baribir tushuntirish ishlarini olib borishi shart. Bu funksional vazifasi hisoblanadi. Tushunarli. Erkin aka, yildan yilga ob-havoni isib borishi kuzatilmoqda. Umuman mintaqamizda. Endi men ko'proq Qashqadaryo haqida savol berishga harakat qilaman. Qashqadaryo O'zbekistonning janubida joylashgani uchun boshqa viloyatlarga nisbatan bizda bir necha gradus issiqroq bo'ladi ob-havo. Yildan yilga Qashqadaryoni iqlimi mening nazarimda o'zi ma'lumotlarga bir tayanadigan bo'lsak ham, boshqa bo'lsa ham yildan yilga isib bormoqda. Bu jarayon qanaqadir qurg'oqchilikni keltirib chiqarayotgandek, boshqa bo'layotgandek, umuman mana shu iqlimni isib borayotganligi O'zbekistonda yoki Qashqadaryo misolida keling gapirib beraylik. Bu tabiiy omilmi yoki qanaqadir insonlarni o'sha jarayonlar bilan bog'liqmi? Ya'ni odamlar ham bunga ta'sir o'tkazyaptimi, qisqa qilib aytsam? Iqlim o'zgarishi bu global masshtabda havo haroratining ko'tarilib ketishi butun dunyoda kechyapti. Ya'ni hech qanaqangi inson yashamaydigan joyga ham ta'sir ko'rsatadi. Masalan, Antarktidada iqlim o'zgarishi hatto Qashqadaryodan keskinroq. Inson omili bu yerda ta'sir o'tkazmaydi, inson yashamaydi bu yerda. Ya'ni shunaqa darajadaki bu global masshtabda. Shu uchun siz savolingizga endi iqlim haroratining isib ketishi natijasida yuzaga kelayotgan oqibatlar masalasida inson omili bor. Ya'ni siz iqlim isiyotganini ko'ryapsiz
va unga to'g'ri tayyorgarliksiz kirib boryapsiz. Pala-partish, qurg'oqchilikni ko'ryapsiz, suvdan foydalanish noto'g'ri yoki ana shu ekiladigan yer maydonlari ishdan chiqyapti, biz daraxt ekmayapmiz, chang ko'payapti havoda, hammasi buni keyin sekin-asta sizni o'zingizga, organizmingizga ta'sir ko'rsatadi. Va bu yana ham sizga iqlim o'zgarishini oqibatlarini kuchliroq qilib, tanangizda his qilishingizga olib keladi. Tanangiz degani bu endi salomatligingizga ham bog'liq, iqtisodiyotimizga ham bog'liq, yemishimizga ham bog'liq, o'sishimizga ham bog'liq, iqtisodiy hayot tartibimizga ta'sir ko'rsatyapti-da. Qashqadaryoda bo'lgani kabi O'zbekiston Respublikasida o'rtacha yillik bu o'sha 1850-1900-yilga nisbatan solishtiriladi. Endi o'sha paytlarda biz hali rivojlanmagan edik, butun dunyo hali elektr energiyani o'ylab topmagan edi. Ya'ni elektr energiya ishlab chiqarish uchun ko'mir yoqmayotdi. Ya'ni hech qanaqangi yoqishlarni amalga oshirmasdan tinchgina yashayotgan davrlar bo'lgan. O'sha davrga nisbatan hozir dunyoda 1,5 darajaga harorat ko'tarildi. To'g'ri, arzimagan kichkina raqamga o'xshash ko'rinadi, lekin bu yil davomidagi ko'tarilish, masalan, qaysidir oyimiz sovuq bo'lib qolsa, qaysidir oyimiz o'sha sovuq bo'lgan oyi 2 gradusni ko'proq, ya'ni 4 gradusga isib ketishini olib keladi. Agar yoz oylariga to'g'ri kelsa, bu dahshat. Biz yozlarimiz shundoq ham 45-44 daraja kuzatiladi va 5 daraja, 4 daraja ko'tarilib ketishi qaysidir yillarda, mana shu oylarda bu yana ham issiq, ya'ni bu endi cho'llari, arab cho'llari yoki Eron hududidagi, Turkmaniston hududidagi bir issiq cho'l hududlarini iqlimini beradi va biz Qashqadaryoliklarning tekislik hududlari, ya'ni tog'li va tog' etaklari bor. His qilyapti, tekislik hududlar aholisi o'sha Turkmaniston yoki Eron iqlimi bundan 30 yil 40 yil oldin yashagan eronliklar bilan deyarli bir xil iqlimdan ta'sirlanyapti. Haroratdan deymizmi, yog'ingarchilikdan deymizmi? Va bu yoz oylarida juda ham ko'plik issiq kunlarning ko'payishi hattoki sizni ish faoliyatingizni yomonlashtiradi. Masalan, siz hozir juda yaxshi ishlayapsiz. Oktyabrda komfort havo ko'chada, qalin kiyim kiyinyapsiz. Sizga ta'sir qilyapti, lekin yozda siz konditsionerli xonada ham tashqarida issiq bo'lib tursin, to'g'ri, o'zingiz qiynalasiz. Bu nimani keltirib chiqaradi? Bu o'sha iqtisodiy samaradorlikni pasaytiradi va kelajak prognozlari ko'tarilib boraveradi. Qashqadaryoda 2050-yilga borib Qashqadaryoda hozir 3,5 daraja, 4 darajaga yaqin harorat, 3,5 darajaga yaqin harorat ko'tariladi. Hozirgidan 3,5 yo'q, hozirgidan yana 1,5 daraja ko'tariladi yillik. Hozir o'zi 2 darajaga yaqin ko'tarilib turibdi va hozir o'rtacha 45 eng issiq ob-havoni 45 deb oladigan bo'lsak, yo'q, 45 demaysiz. Masalan, o'rtacha 18-19 daraja deyiladi Qashqadaryo hududlarida. Masalan, Toshkentlarda 16-17 deyilsa, Qashqadaryoda 18-19 deyiladi. Endi ana shu yana ham ko'tariladi. Endi 45 miz bor, tunda minimumlarimiz bor. Endi men sizga o'rtacha qanaqadir baland nimadan tushuntirishim kerakmi shunda? Kelgusida 45liklar o'rniga 47liklarni ko'ramiz. Yaqin yillarda. Hatto 50 ga yaqin ham ko'rishimiz mumkin. Qashqadaryoda demak 45 gradusda eng issiq deb oladigan bo'lsak, hozirgi davrda 46 ga yaqin. Bu 46-47 ga yaqin bo'lishi mumkin. Va ko'proq bo'lishi mumkin. Shunaqa kunlar soni. Masalan, bu yilda bu kelajak necha yilda taxminan? Shu 20-30 yilda to'qnash kelamiz. 50 darajalikka Qashqadaryoliklar to'qnash keladi yaqin 10 yillikda. Yaqin 10 yilda Qashqadaryoda 50 gradus bitta 50 darajalik rekord issiq bo'lishi mumkin. Qaysidir issiq kelgan yillarda bo'ladi. 50 darajada issiq bo'ladi. Erkin aka, bizani Qashqadaryo deganda endi Qarshi deb tushunaylik-da. Masalan, u Shahrisabz tog' etaklari bor, Kitob tumanlari bor yoki tog'li hududlari bor. Ularda u darajada yuqori harorat kuzatilmaydi. Masalan, Qarshida 45 daraja kuzatilsa, ularda 37, 35, 36 kuzatiladi va ularda ham harorat ko'tarilib boradi. Va tog'larda tekislikdan ko'ra hozir vaziyat yomonroq. Shu uchun ham so'nggi yillarda Qashqadaryo tog'larida yog'ingarchilik juda ham kam kuzatilyapti. Yog'ingarchilikning kam kuzatilishi, qorlarning kam yog'ishi, yomg'irlarning kam yog'ishi nafaqat yer ustidagi daryo soylari suv oqimiga, balkim yer ostidagi suvlarga ham ta'sir qiladi. So'nggi 2 yillikda Qashqadaryoliklar quduqlarda suv qochyapti. Bu shu savolni sal keyinroq bermoqchi edim. Hozir endi suhbatimiz davomida mavzuga kelib qoldi. Bizani o'zimiz hovlimizda artizan bor. Ya'ni Qarshi tumanida turaman. Bizani uyimizni oldidan o'zimizda Shevada aytadigan bo'lsam, ariq o'tib ketgan. 5 yillar oldin suv to'xtamasdi deyarli. Men bilmayman suv to'xtagan bir kunini ham. Masalan, qishda sug'orish davri to'xtagan vaqtda to'xtamasa, boshqa paytda to'xtamasdi. Endi hozir bu jarayon yildan yilga kamayib, mana 2025-yilga kelib, juda suv arig'imizdan oqishi ham bir yangilikga aylandi. Biz artizan urdirishga majbur bo'ldik. Artizan urdirganimiz kachalka deydi. O'sha yer ostidagi suvni olish uchun, boshqaroq tushuntiradigan bo'lsam, shu suvni chiqishi ham kamayib boryapti. Yerda ostidan suv chiqishi ham. Men eshitib qolaman, qo'shnilarimizdan bizani kachalkamizdan suv chiqmay qoldi.
suv chiqmayapti, chuqurroq boshqa urdirdik, boshqa degan holatlar. Demak, o'sha sizni gapingizga to'g'ri keladiki, yog'ingarchilikni kam bo'layotgani yer osti suvlariga ham ta'sir o'tkazadi o'z-o'zidan. Albatta, artizan va siz yer ustidagi suvlar bor. Artizan suvlar undan ham pastroqdagi suvlarga bevosita ta'sir ko'rsatadi, lekin mineral suvlar endi bu 300-400 metr chuqurlikdagi suvlar, ularga ta'sir ko'rsatish ehtimoli kam. Lekin mana artizan 100 metrlik, 80 metrlik suvlarga hattoki va yer ustidagi quduq suvlar mana shu kacharkada tortiladigan suvlaringizga bevosita ta'sir ko'rsatadi. Ya'ni bu yil qishda kam yomg'ir yog'dimi tog'da? Nafaqat daryo suvlarida yoki suv omborlaridagi vaziyat taranglashadi, yomonlashadi, balki yer osti suvlaridan ham umidimizni uzamiz. Nimaga mana o'zingiz aytyapsiz? Ana shu ariqlaringizda taqataq oqayotgan suvlarni to'xtab qolish holatlari Qashqadaryoda kuchli edi. Boshqa viloyatlarda boshqa viloyatlarga nisbatan. boshqa viloyatlarda oqib turibdi. Masalan, vodiy viloyatlarida ham endi kamaygan joylar bor, lekin baribir biroz bo'lsa-da bor. Ariqlarda qaysidir oylarda tunni suvlar oqib turibdi. Qaysidir oylarda Qashqadaryoda taqataq to'xtab o'zi aytyapsiz, biz uchun bu mo'jizaviy nima bo'lib qoldi deyapsiz-ku, masalan, doimiy oqib turgan va mana shunaqangi holat Qashqadaryoda ko'p bo'lganligi tufayli ham iqlim muhojirlari xavfi keskinroq boshqa viloyatlarga nisbatan. Qashqadaryoda. Ha, tekstil yaqinda chiqqan statistikada ham endi menda hozir aniqroq ma'lumotlar yodimda qolmadi. Qashqadaryoga ko'chib keluvchilarga nisbatan ko'chib ketuvchilar ko'proq soni. Ancha ko'chib keluvchilar, tog' etaklaringizga ko'chib keluvchilar ko'p bo'ladi Qashqadaryo yaqin yillarda. ko'proq turist emas, hatto ko'chib keluvchilar. O'zi shundoq mana yoz oylarida ko'chib keluvchilar deganda, masalan, Qarshi shahridan boruvchilarmi yoki boshqa viloyatlarni nazarda tutyapsiz? Boshqa viloyatlardan ham ko'chib keluvchilar tog' etaklaringizga. Qashqadaryo tog' etaklari ham borda, hali o'zlashtirilmagan yerlar bor. To'g'ri, Shaxsabuz tumani, Kitob tumanlarida. Kitob tumanlarida hali bepoyon yerlar bor. Ana shu hududlarga sekin-asta o'rmalab boradi. Qashqadaryolar ham o'rmalab boradi. Ya'ni bu o'z-o'zidan iqlimning isib ketishi bilan ham bog'liq. Ha, iqlimning isib ketib, tirikchilik manbasi kamayib boraveradi. Mana masalan, hozir lalmi yer hududlarida bu yil hozir tavakkalchilik qarab turibdi hammasi. Nima, bug'doy ekaymi, don sochaymi, sochmaymi deyapti. Ha, u sochmasa bu yil, ha, uni tirikchiligi yo'q-ku. Nima tirikchilik qiladi? Har yili mana shu umid qilgan, mana shu donni sepgan, g'allani olgan, boshqa qilgan, endi yo'q, o'sha umid yo'q. Sepsa hozir zararga kirib turishini anglab turibdi, chunki u ko'rdi. O'tgan yil ko'rdi, undan oldingi yil ko'rdi. Ha, u uni ishi, kunlik ishi yo'q bo'lsa, mavsumiy ishi yo'q bo'lgandan keyin nima qiladi? Ko'chadi. Yaxshiroq joyga qarab ko'chadi. Sekin ketaveradi. Mana shunaqangi hozir xavf yirik shaharlarga ko'chish yuzaga keladi va tog' etaklariga ko'chish xavfi bor. Va bu Qashqadaryoda boshqa hududlarga nisbatan ko'proqmi? Ya'ni boshqa hududlarga ko'chib ketuvchilar soni. Ha. Chunki Qashqadaryoda hozir o'zida sug'oriladigan yer maydonlari taxminiy mana shu yil o'zida 10 ming gektarga yaqin bug'doy ekin maydonlarida suv yo'q manbasi. Suv omborlarida suv yo'q hozir. Bu 2025-yil prognoz emas, 2025-yil hozir 1-noyabr holatiga Qashqadaryoni bir 10 ming gektar Chimqo'rg'on yana 2-3 tumanlaridagi 10 ming gektar umumiy bug'doy ekishimiz kerak bo'lgan sug'oriladigan yer maydonlarimizga suv yo'q. Chunki suv omborlarimiz mana Pachkamar, Hisarak degan suv omborlarimizda suv kritik darajada turibdi hozir, 0 darajada. Yana bir haftalik suv qolgan xolos. Kirib kelish yo'q. Kutilma ham yaxshi emas bu yil. Kutilma yog'ingarchilik. Yog'ingarchilik kutilmasi ham yaxshi emas. Shundan kelib chiqib, mana oziq-ovqat mahsulotlari yaxshi bo'lmasa, 10 ming gektar qancha odam ish bilan ta'minlayotdi masalan? Qancha iqtisodiyotimizga oziq-ovqat mahsulotlarini yetkazayotdi? Qancha yem-xashak, qancha don mahsulotlari ketadi? Ana shular hozir yo'q. Ekib qo'yganingiz bilan unmasdan qishga kiradi. Yer quruq haddan tashqari. Unib ola olmaydi bug'doy. Qanday chora ko'rsa bo'ladi? Endi ana shu uchun choraga keldik-a? Yo'q, hozir yana bir qancha savollar bor. Mayli, chorani sal keyinroqqa surib turaylik. Yana bitta savol beray. Savol sal mavzudan chetga chiqdik balki savolimdan. Ya'ni yer osti suvlari sathi pasaydi dedik, boshqa dedik. Bizani Qashqadaryo iqtisodini katta qismi, masalan, chorvachilik bilan dehqonchilikka bog'liq deylik. Yer osti suvlarini pasayishi dehqonchilikka ham o'z-o'zidan ta'sir o'tkazadi. Masalan, Ko'kdala tumani tarvuz yetishtirish bilan mashhur. Tarvuzni erta pishirish, boshqa holatlari bilan o'z-o'zidan tarvuz ekayotganlar artizan, ya'ni yer osti suvlariga bog'liq. Ularning o'sha hosildorligi. Bu o'sha bir so'z bilan javob berishga harakat qilaylik. Yer osti suv sathini pasayishi o'zimman Qashqadaryoni mana shu dehqonchiligiga, Ko'kdala dehqonchiligiga, mana Ko'kdala misolida olib gapiraylik, qanchalik ta'sir o'tkazishi mumkin? Keyin choralar haqida keyinroq to'xtalamiz.
Yer osti suvlari ham afsuski ijobiy prognozlari yo'q. Yildan yilga bu chekinaveradi. Ayniqsa Qashqadaryoning bir ikkita tumanida hattoki qizil xavfga yaqin va mana Nurota, Navoiy viloyati, Samarqand Qo'shraboti, Modiyda ikkita uchta So'x va mana Chust kabi, Kosonsoy kabi tumanlarda hatto hozirgi holatda o'zida 5 metr chekinib bo'lgan yer osti suvi. Orqaga qarab. Ya'ni 5 endi masalan siz oldin 10 metr suv yer kavlasangiz suv chiqqan bo'lsa, endi 15 metr kavlasangiz suv chiqmayapti degan aslida. Va o'zi shundoq ham suv yer betiga yaqinroq bo'lmasa, suv yig'ilishi hudud deylik, hududda Qashqadaryo bo'yicha ma'lumot bor. Qashqadaryo bo'yicha ham so'nggi yillarda bu juda ham ko'p G'uzor atroflari, G'uzor tumani atroflari ham bular juda ham ko'p hududlarida yer osti suvlariga, chunki oqar suvlarimiz yaxshi bo'lmayapti va ular mana shu tirikchilik amalga oshirishyapti, lekin suv qochyapti. Mana o'zingiz ham misol qilib aytyapsiz. Kasharkada suv 5 metrdan chiqayotgan suv endi 7-8 metr kovlashga to'g'ri kelyapti deyapsiz. Kelgusida mana shu vaziyat yomonlashib boraveradi va endi yer osti suvlarini o'ziga ishonib qolish, ayniqsa bu mana mineralku endi tushunarli. Mineral suv qatlami yoki artezanku tushunarli, lekin yer ustiga yaqin bo'lgan o'sha quduq suvlariga ishonib qolib qishloq xo'jaligini yuritish bu tavakkal hisoblanadi. Chunki suv o'zi yo'q bo'lishi mumkin. Siz hamma narsani qilib turib, masalan, endi shu quduq suvlari o'zi baribir qishloq xo'jaligini yuritish uchun bu ishonchli manba emas bu. Agar o'tingizda ishonib qolmaslik kerak demoqchi. 3-4 masalan nimadir olishingiz mumkin, lekin katta hududlarda katta mahsulotlarni yetishtirishda quduq suvlari imkoniyatsiz. Endi artezan suvlarning o'zi ham elektr energiya resurslariga borib taqaladi. Boshqa borib taqaladi. Yillar davomida sekin-asta bu ham nimadan chiqadi. Lekin hozircha yechim sifatida baribir qaralyapti. Ya'ni juda ham ko'p katta bog'dorlar yoki intensiv bog' egalari yoki fermerlarimiz artezan o'sha 100 metr, 80 metr kovlab, burg'ilab yerni suv ishlatishyapti, lekin bu uzoq muddatli emas. Mana shu suv chiqmay qolish ehtimoli juda ham yuqori yaqin yillarda. Yaqin 5-10 yilmi? Ha, 3 yillikda ham bo'lishi mumkin. Mana shunaqangi tempda davom etadigan bo'lsa tog'larimizda, chunki uni ham suv olish manbai baribir tog' hisoblanadi. Demak, bu suv sathini pasayib borishi, boshqa qilishi juda tez jadal rivojlanib bormoqda demoqchisiz. Ya'ni jadal tezlashgan jarayon. Ha, masalan Qashqadaryoda tog'liklarda muzliklar bor, Seversin, Botirov muzliklari ham yaqin yillarda ular batamom yo'q bo'ladi. Muzliklari yo'q bo'lishi bu juda ham qo'rqinchli, chunki yoz oylarida muz eriydi-da. Muz erigani hisobiga bizda daryo soylarimizda suv shakllanadi. Muzlik bo'lmasa, bizda eng ko'p suv ishlatadigan oyimiz bu mavsumimiz bu yoz hisoblanadi. Shu uchun o'zi shunaqa qoida bor, har 0,1 gradusga isisa harorat 15 metr muz chekinadi shimolga qarab. Tushuntirilyapti. Ya'ni hozir biz 4 gradusga isib ketadigan bo'lsa, taxminiy 3 gradusga kelajak yaqin yillarda 50-yilga 3 gradusga 4 gradusga ko'tarilib ketadigan bo'lsa Qashqadaryoda muzlikning oxirgi chegarasi 500 metrga yuqoriga chegarada 500 metr o'z tog'i uchi hisoblanadi. Muzlik batamom tugaydi degan bir qarashni biz aytishimiz mumkin. Bu qoida, bu raschyot bor bu va mana shu yoz oylarida endi daryo soylarimizda kritik, ya'ni qurg'oqchilik bo'lib qoladi. Ya'ni hech qanaqangi soyda suv zaxirasi oqib turgan o'tmishlarda masalan Oqsuv kabi daryolarimiz oqib turgan suvlarimiz nolga aylanib qolishi mumkin. Yoz oylarida, bahor oylarida yog'adi. Yoz oylarida nolga aylanib qolishi, mana shunaqangi xavflar bor. Mana shunaqa xavflarni oldini olish uchun baribir biz birinchi o'rinda suv tejovuz texnologiyalariga murojaat qilamiz. Endi chorasiga keldik. Chorasi. Qanday chora ko'rish mumkin degan joyga endi javob beramiz. Va mana bu yilga o'xshagan zarbdor yillar kelgusida ko'payib boraverar ekan. La Niño o'sha Tinch okean markazida kelayotgan 10 yillikda La Niño jarayoni ko'payadi. Bir qiziq anaqa hodisa bo'lyapti dunyoda. Havo harorati isib boryapti, lekin Tinch okeanidagi markazdagi suv harorati sovib boryapti. Va ayni Tinch okean markazidagi suv haroratining siklik sovib borishi dunyo haroratining yillar davomida keskin isishini keltirib chiqaryapti degan bir qarashlar ham bor. Ya'ni bu endi parnikovoy effekt emas, inson omili emas. Aynan shu Tinch okeani markazidagi La Niño jarayonlarining o'tmish yillarga nisbatan hozir haqiqatan El Niñoga nisbatan La Niño jarayonlari ko'proq bo'lyapti. Shuni hisobiga dunyo harorati isib ketyapti deyilyapti va bizning mintaqaga La Niño kam yomg'ir beradi va kelgusida ham 10 yillikda bitta ikkita masalan El Niño rivojlanmasa bir 7 ta 8 ta yilimiz La Niño bo'ladi degani biz El Niñoda bizni Qashqadaryoda tog' etaklarida ko'p yomg'ir yog'adi kuz, bahor, qish oylarida. La Niño davrlarida juda ham kam yomg'ir yog'adi. Mana hozirga o'xshash. Mana hozir yog'yapti, yana bu yog'i ketdi. 20 kun, 30 kun, 20 kun noyabr oyida yomg'ir yo'q. Mana shu ko'rgan yomg'irimiz noyabr yomg'iri. Mana kecha Qashqadaryoda yog'gan 4 mm bayram kabi qabul qilingan yomg'ir bizni eng ko'p noyabrda yog'adigan yomg'irimiz mana shu bo'lib turibdi. Endi tushunib olavering nima bo'layotganini.
Ya'ni prognozlar o'z O'zi bo'yini ko'p yog'ingarchilik bo'lgani yo'q, lekin shunga ham xursand bo'lishimiz kerak. xursand bo'lyapmiz. Kerak emas, bo'lyapmiz biz. O'zi xursand bo'lib qolamiz. Shu uchun kelgusida endi mana shu sun'iy yomg'ir yog'dirish texnologiyasini endi mana shu 5 mm, 10 mmlik quvvatda ko'rinyapti ob-havo prognoz modellarida. Biz sun'iy o'sha ta'sir ko'rsatib, tutatib, generator yordamida yodli kumush modellarini tutatib hududlariga biz 10 mm, 15 mm ga bu degani 1 gektar 100 tonna tushishi mumkin bo'lgan suvni siz 150 tonna suvga aylantirishingiz mumkin. Bu bitta yechimi va undan keyingi yechimi yana bitta yechimi katta hududlarimizda, ayniqsa Qashqadaryo tog' etaklari hududlarida masalan siz uyingiz 6 ta xonadan iborat bo'ladigan bo'lsa, uni tomi bo'ladi, to'g'rimi? Tomidagi yil davomida yoqqan yomg'irni siz 6 sotiq joyi siz bemalol yil davomida uni boshqalarga yo'naltirib, sisternalarga yo'naltirib, uni filtrlab siz aqlli hisob-kitoblar asosida pomidor, bodring, suvi ko'p talab qiladigan, hattoki kichik uyingizda, tomorqangizda siz bemalol qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetkazsangiz bo'ladi. Bu ilmiy isbotlangan. Bizni hozirgi loyihamizda ham mana shunaqangi targ'ibotni kuchaytirish va Qashqadaryoning Shahrisabz Miraqa turizm maskanida biz ana shu tom yopilmasidan pastda sisternalar bor, suv filtrlab, o'shani hozir tajriba suvni yig'ib, undan yoz oylarida foydalanish. Bu nafaqat yoz, bahor, yoz, kuz oylarida foydalanish yetadi. Mana shu yomg'ir. Bu suvni qanaqadir holati o'zgarib ketmaydimi? Ya'ni yog'ingarchilik vaqtida yig'ilgan suvni holati, masalan, eskirib qolish, uni filtrlab turadigan, o'zi filtrlab turadigan sisternani o'zi filtrlab turadi suvni. O'sha tushunmasiz, loyqa suv bo'ladi, yana hidlanib qoladi, bakteriya bo'ladi, ana nima bo'lib qoladi. Shuni oldini olish uchun hamma yechimlar ko'rilgan. Ya'ni sun'iy yomg'ir yog'dirasiz, ko'paytirasiz yomg'irni, boshqalarga siz kichik ko'nadonlarni ko'paytirasiz. Masalan, tovuq fabrikalari bor, juda katta anaqasi bor, tomi bor. Masalan, ular issiqxonalardan foydalansangiz bo'ladi. Katta nimadagi tom sirt yuzasidagi tushgan yomg'irlarni siz bemalol nimaga boshqaga qamab turib, ayniqsa bu tog' etaklarida Qashqadaryoda imkoniyat yetarli, chunki 300-400 mm yomg'ir yog'adi. Bu 1 yilda 4000 tonna suv degani. 1 gektarga katta suvda bu, katta miqdordagi suv. Bemalol siz o'sha tejab tergab qishloq xo'jalik mahsulotlarini yuritsangiz bo'ladi. Sug'ormasdan hatto bog' yaratish masalalarini ko'rsangiz bo'ladi. Va undan tashqari yana bitta yechim bor Qashqadaryo uchun. Muz minoralari. O'sha muzligi tagida eriyotgan muzni yoki eriyotgan qorni qish oylarida mashina borish mumkin bo'lgan joylarga o'zini texnologiyasi bor. Muz yaratish. Fontan ko'rinishida chiqib turib, muz kichkina mayda zarrachalarga aylantirib, katta muz minoralarini yaratib turib, keyin siz mana shu zarbdor may oylarida, aprel oylarida o'z-o'zidan eriydi. Ya'ni eriyotgan suvni siz yana muzga aylantiryapsiz, keyin haqiqiy o'sha kerak bo'ladigan paytda suv bo'lib bu ko'rinishda foydalanish mumkin bo'ladi. Ha, buni Qirg'iziston boshladi va Qashqadaryo tog' etaklarida ham hozir mana shu xalqaro loyihalar yo'naltirilyapti. Bu baribir eksperiment qilib ko'rish kerak. Bir u muz minoralari qanaqa bo'ladi bizda. Endi baribir Qirg'izistonning vaziyati boshqacha, bizniki boshqacha. Shu uchun bir tadqiqotchilar mana shu masalani ham ko'rish uchun obyekt sifatida Qashqadaryo tog'lari tanlangan. Yaqin yillarda biz mana shu nimani ham ko'rishimiz mumkin. Tushunarli. Va undan tashqari yana endi tejab tergab suv omborlaridagi suvni to'g'ri taqsimoti va kelayotgan yomg'ir quvvatini bilib turib, masalan, siz bug'doy eksangiz, bug'doyingiz o'zi 3 marta sug'orishingiz kerak bug'doy. Masalan, birinchi sug'orishingizga 300 tonna suv kerak gektariga. Lekin yog'in quvvati prognozlar ko'rsatyapti 115 mm deyapti. Bu sizni o'sha yarim suv degani. Ya'ni siz tortib kelishingiz kerak bo'lgan suvni yarmi degani, yomg'irni o'zi aytyapti. Siz ana suv xo'jalik tuzilmasligidan bemalol aytib, menga kamroq suv bergin desangiz bo'ladi. O'sha biz taklif qilgan Nexar platformasida mana shu masalalar ko'rilyapti hozir. Tushunarli. Ya'ni ilmiy tadqiqotchilar jim o'tirgani yo'q. Biz ham harakat qilyapmiz. Biz ham mana shu pastki bo'g'inlarga tushib, kelajakdagi o'sha iqlim yomonlashib borayotgan sharoitlarga tayyorgarlik ketyapti. Moslashish bo'yicha o'zimizni muqobil, o'zimizni milliy qarashlarimiz bilan harakat qilyapmiz va kabinetda turib ishlamasdan mana o'zimiz kelib, mana shu fermerlar bilan uchrashib, suvchilar bilan uchrashib, ular ham o'zini haqiqatlarini bilishingiz kerak. Ular ham balki o'zini qarashlari bo'lishi mumkin, sizni qarashlaringizga zid va arzonroq, muqobil variantlar bo'lishi mumkin. Shuning uchun biz muloqotlarni pastki bo'g'inga tushib harakat qilyapmizki, maqsadimiz ham mana shu xavf xatarlarni kamaytirish, uni salbiy oqibatlariga moslashish
mana shu masalalarni ko'rish bo'yicha shu davlat siyosatini hozir amalga oshiryapmiz. O'ylaymanki, bu masalada baribir birlashish kerak. Aholini o'zi ham, xalqni o'zi ham, ommaning o'zi ham birlashib, bemalol biz bir yoqadan bosh chiqaradigan bo'lsak, ancha yaxshi. Bunaqangi sharoitda, bunaqangi suv resurslari chekingan, bundan ham kam joylardagi masalan Isroil kabi mamlakatlar ko'ryapti-ku, yechyapti-ku, o'sha Iordan daryosi imkoniyatlaridan qayta filtrlab, to'g'ri taqsimot qilib, agatlab sug'ormasdan boshqalar qilib hatto sotyapti tushuk suvni masalan. Biz ham qilsak bo'ladi. Mana shularni sekin ko'raverish kerak. Sekin aholini o'rgatib boraverish kerak. Biz уже yaqin qoldi. Biz to'qnash kelamiz yaqin kunlarda. Ya'ni inson peshonasi devorga urilganda ko'z ochiladi deydi-ku. Xuddi shunaqangi vaziyat. Shu jarayondan oldindan tayyorgarlik ko'rib olish kerak. Ha. Erkin aka, bizada men o'zim prognozim deydim yoki o'sha jarayonlardan ko'rib turib aytishim mumkinki, qish sal surilgandek, ya'ni bahor tomonga. Odatda dekabr oyi, yanvarning o'rtalarigacha u qadar kuchli sovuq bo'lmasdan, Qashqadaryo sharoitida fevral oyini oxirrog'ida yoki mart oyini boshlig'ida kuchliroq sovuqni his qilyapmiz. Ya'ni bu daraxtlar kurtak otib uyg'onayotgan davrga to'g'ri kelyapti. Bu qanaqadir hosildorligiga, boshqa jarayonlarga ham o'z-o'zidan ta'sirini o'tkazyapti. Siz mana shu prognozlardan yoki boshqa ilmiy asoslardanmi, haqiqatdan ham qish sal surilganmi keyinroqqa yoki bu qanchalik zarar keltiradi hosildorlikka, bu jarayon davom etadimi? Shu xususda ham bir to'xtalib o'tsangiz. O'zi yil davomida asosiy eng issiq oylarimiz, mavsumimiz deylik. Bu asosan bahor va qish oylariga to'g'ri kelyapti. Qish oylarimiz haddan tashqari iliq. Haddan tashqari iliq degani, o'tmishga nisbatan iliq degani, ayniqsa Qashqadaryoning juda ham katta hududlarida bizning qishloq xo'jaligimiz uyquga ketishi kerak. Masalan 2 daraja ko'tarilishi o'zi shu biz oralig'ida bo'lganmiz o'tmishdan. Nima deydi? Juda sovib ketmagan hudud, mana shu o'ynab turgan hudud bo'lganmiz, 2 daraja ko'tarilib ketyapti va qish oylarida 3 darajalik ko'tarilish yuzaga kelyapti. Noyabr bilan oktyabr oyimiz sovuq. Hozir shunaqa, so'nggi yillarni kuzatayotgan bo'lsak, noyabr bilan oktyabr oyimiz so'nggi iqlim o'zgarish sharoitida issiq ketyapti. Ya'ni sovuq ketyapti. Boshqa oylarimiz issiq. Aynan oktyabr bilan noyabr oylarimiz ko'p yillarda, o'sha La Nina kuzatilgan yillarda sovuq kuzatilyapti. Endi bu o'sha antsiklonlar kirib kelishi bilan bog'liq bo'lyapti vaziyat va quruq bo'lyapti. Natijada quruq holatda kirib borishi o'simliklarni endi ham qishki uyquga tushunmasdan kiryapti, uxlayapti-da. Yer quruq. O'zi quruq kirib bormasligi kerak. Nam holatda bemalol o'sha qishki uyquga ketish kerak. Kuz oylarida yog'ingarchilik yaxshi bo'lib, ha, shunaqa bo'lishi kerak va dov-daraxtlarimiz bemalol mana shu stresslarga uchramasdan, endi qish kelibdi, tayyorlanishimiz kerak deb uxlaydi. Keyin shunda shu yoz, qishda issiq, anomal issiqliklar bo'lganda, issiq kunlar ham ko'p bo'lyapti-ku qishda. O'shalar uyg'onib ketmaydi. Hozir yer quruq bo'lsa, mana endi qish oylarida muqarrar bitta-ikkita yomg'ir yog'adi. Yer nam bo'lganda ham yerning namini ko'rib, u bahor keldi degan ma'noda uyg'onib ketyapti. Bu bir. Ikkinchisi, qish oylarida endi issiq kunlar ham ko'paygan. Shuni hisobiga qish oylarida uyg'onib qolyapti. Shuni hisobiga sizni ko'zimizga endi mart oylarida kirib keladigan bitta sovuqda qishloq xo'jaligi mahsulotlarimizni sovuq uryapti, barglar to'kilib ketyapti, hosildorlikni gullar. O'shini hisobiga mana shunaqangi bir yilda ketyapmiz. Va kelgusida ham xuddi shunaqangi sikl takrorlanib qoladi. Shu uchun ko'pincha hisoblashlarda endi o'sha parniklarga murojaat qiling deyishyapti. Ya'ni issiqxonaga kirishimiz, bunkerlarga kirishimiz kerak. Ya'ni tashqi omilni kamaytirish uchun yoki mana shu agar tashqi muhitda bo'ladigan bo'lsa, uni o'zini profilaktik tadbirlari bor. Hattoki o'sha daraxt uyg'onib ketishini 1-2 gradusda kamaytiradigan, qanaqa xuddi sizga shpris ukol uradi-ku va shunga o'xshash unga ham o'zini shunaqangi chora-tadbirlari bor. Shuni sekin-asta ko'raverish kerak va sizning savolingizga endi qish oylarimiz bo'lmaydi emas, bo'ladi, iliqroq bo'ladi va bir ikkitim sovuq havo oqimlari, ya'ni iliq kunli qishlar endi ko'payaveradi. O'zi shuni ham ko'ryapmiz, suv muzlamayapti-da. Oldinlari suv 1 oy 3 oylik qishda 1 oy muzlagan bo'lsa, hozir 2-3 kun muzlasa ham do'ppimizni uloqtiryapmizki, tushunarliki qish oylarimiz haddan tashqari iliq kelyapti va undan keyin mart oylarimiz endi qish oylarida uyg'onib qoladi. Mana shu biz oldimizda qishloq xo'jaligimiz juda bir og'ir nimalarni qabul qilyapti hozir. Ya'ni muammolar ko'p. Iqlim tomonidan. Shuning uchun baribir mana shunaqangi iqlim hududlari bo'lyapti qayerlardadir va ular o'zining o'simliklari bor. Qaysi mamlakatlarda, Ispaniya deymizmi, Eron deymizmi, boshqa deymizmi, ana shu hududdagi o'simliklarni sekin o'zimizga olib kelib moslashtirishimiz kerak. Bu bahorda daraxtlar uyg'ongan vaqtda mana shunaqa sovuqlar bo'lib turishi bu kuzatiladimi bundan keyin ham? Ya'ni qishligini qilmadi deb aytadigan bo'lsak, o'zimizni bir
Jaydar tilimizda. Bahorda daraxtlar uyg'ongan vaqtda sovuqlar kuzatilishi mumkinmi? 3 yillik ikkitasida shunaqangi takroriylik bor. Lekin bittasida umuman barqaror bir xil chiroyli o'sha daraxtlar chiroyli gullab, sovuq kirib kelmaydi. U El Niño davrlarida bo'ladi. O'sha yomg'irlar ham yaxshi yog'ib beradi. O'sha tog' etaklarida o'simliklar ham ko'payib beradi. La Niño davrlarida teskari. La Niño davrlarida to'satdan sovuq xabar kirib keldi-ku kecha kuni. Xuddi shunaqangi sovuq antsiklonning O'zbekiston kirib kelish moyilligi juda ham kuchli bo'ladi. Shu holatda siz aytgan sovuqlarga bo'ladi. Ya'ni umumiy hisobda kelayotgan 10 yillikda 3 yilimizni ikkitasi sovuq va shunaqa moyillilik, ya'ni mart oylarida, aprel oylarida anomal sovuqliklar kirib keladigan bo'lsa, qishloq xo'jaligi shu anomal sovuqlik deyiladi bu. Kirib keladigan bo'lsa, keyingi yilida juda ham yaxshi bo'ladi degan tamoyil bor. Va yana bitta yomon tomoni, endi shu holatda ayniqsa vohalarda, voha hududlarida, Qashqadaryo hududlarida 3-yilimiz ham unchalik yaxshi bo'lmaydi. Har 7 yillikdagi bitta El Niño davri eng zo'r davr bo'lishi mumkin. Ya'ni qo'pol qilib aytganda 5 yildan bitta yilimiz umumiy ma'noda yaxshi bo'ladi. Ya'ni yog'ingarchilik bilan ishonib, lalmi yer egalari uchun aytyapmiz, fermerlar uchun. Lalmi imkoniyatlari har 3 yillikning bittasida yaxshiroq, ikkitasida yomon va har 5 yillikning bittasida eng zo'r, juda ham ko'p hosildorlik bo'lishini aytib o'tishimiz mumkin. Bu 2020 o'sha 3 yilni bir yaxshi yili 2026-yil bo'lishi mumkinmi? 2026-yil juda ham yomon yil bo'ladi. Chunki 2024-yil yaxshi yil bo'ldi. Bilasiz o'zingiz. Hamma hosildorlik uchun yaxshi bo'ldi. Cho'ponlar ham xursand bo'ldi, chorva uchun ham va 2025-yil mana bu yil biz ketyapmiz. Bu yil juda yaxshi bo'lgani yo'q. Lalmi juda yaxshi bo'lgani yo'q, yutqizdi. 2024-yildagi hosil olmadi. Endi 2026-yildagi lalmi yo'q desa ham bo'ladi. Mana shu ko'rsatuvdan kelib chiqib, juda ham chuqur tavakkalchilikka qadam qo'ymasliklari kerak. Demak, bu yil lalmidan imkoniyat kam. Keyingi yil haqiqiy qurg'oqchilikni ko'ramiz biz. Suv bilan bog'liq vaziyat taranglashishini ko'ramiz 2026-yilda. Ha, chunki Qashqadaryo viloyati 2026-yilda demak lalmi ekinlari bo'yicha tavakkal qilmasi kerak dehqonlar. Bu yilda ha. Tavakkalchilik uchun bu tavakkal endi masalan tog' etaklaridagi hududlarda bo'lishi mumkin, lekin asosiy tekislik hududlarida yog'ingarchilik juda ham kam yil bu yil, kuz-qish mavsumimiz, hatto bahor oyining boshlari ham va keyingi yilimiz endi biz Qashqadaryo viloyati 20% ichki suvlardan to'yinadi. 65%imiz 70% nimadan oladi? Suvi Amudaryodan, yo'g'i Zarafshondan oladi. Mana shu 20%lik hududlarimiz, tumanlarimizda suv bilan bog'liq vaziyat taranglashadi. Mana shu 20% ichki suvlar imkoniyati, suv omborlaridagi suvlardan sug'oriladigan yer maydonlarida, tumanlarda suv bilan bog'liq vaziyat yomon bo'lishini aytib o'tishimiz mumkin 2026-yil. 2027-yilda yana super El Niño rivojlanishini hozir uzoq muddatli prognozlar kelib chiqyapti. Bu yaxshi bo'ladi deganda 2027-yil biroz yaxshi bo'lishini aytib o'tishimiz mumkin. 2026ga nisbatan 2027-yil yaxshi bo'lishi mumkin. Ha, shunaqa. Shu o'rinda yana bir savol, Qashqadaryoda ob-havo, umuman O'zbekistonda deylik, Qashqadaryo misolidagi suhbatlashamiz hozir. Ob-havoni isib borishi, qurg'oqchilik kelishi bilan bog'liq holatlarda dehqonlarimiz ekinlarni ham shunga moslab qanaqadir qaysi ekin ko'proq suv talab qiladi, qaysi biri kamroq. Shunga qarab ekin ekishlar kerakmi? Masalan, qurg'oqchilik keladigan yillarda, ob-havo issiq bo'ladigan yillarda qanaqa ekinlar ekkan ma'qulroq deb o'ylaysiz? Endi bu chuqurroq savol. Endi bu ya'ni dehqonlarimiz uchun qanaqadir tavsiyaviy bir ma'lumot berib o'tsak bo'ladimi? Bizdan so'rashadi, o'zi Qashqadaryoning mana shu Dehqonobod tumanida o'zimiz kuzatuvchilarimiz bor. Men bilan juda ham ko'p maslahatlashib, masalan, qurg'oqchilik kelgan yillarda no'xat ekadi, no'xat bor, kamroq suv talab qiladigan yoki suv yaxshi bo'lgan yillarda boshqa suv ko'p talab qiladigan nimalar ekishadi. Endi har bir hududda o'zini bir agronomlari bor. Endi men hozir juda chuqur bu savolingizga javob bera olmayman, chunki bu bo'yicha menda juda ham ko'p ma'lumotlar yo'q. Ya'ni hududlar kesimida suvga talabi ko'proq bo'lgan texnik ekinlari o'zini ro'yxati bor, suvga kamroq texnik ekinlari o'zini ro'yxati bor. Shuning uchun bu masala bo'yicha alohida yana boshqa o'zi tadqiqot institutlari bor yoki agronomlar o'zi ham juda ham yaxshi bilishadi yoki ijtimoiy tarmoq, internetlardan ham o'zi poyist berib, bizning maqsadimiz endi mana shu yil o'zi ko'p yillik normaga nisbatan qancha miqdorda ko'p yomg'ir yog'adi, umumiy quvvati qancha, masalan, butun kuz-qish mavsumida 300 mm yomg'ir yog'adi deyapmiz. Ya'ni sug'ormasdan borku, lalmi yer maydonlarimizda 300 mm ga mo'ljallab xom расчетlar olishlari kerak. Yoki biz aytishimiz mumkin, bu yil 150 mm yomg'ir yog'adi do'stim. Kuz-qish mavsumida, bahor mavsumida. 150 mm lik yomg'ir bilan o'sadigan
o'zi 150 ton 1500 tonna suv degani 1 gektarga. Bu lalmi yerlar uchun. Lalmi yerlar uchun. Endi sug'oriladigan yerlar uchun endi imkoniyat ko'rish kerak. Suv resursi, masalan, Amudaryodan suv oladigan joylar bo'lsa, Amudaryodagi suv bor bu yil, masalan. U tumanlar endi doimiy o'zini ekib yurgan nimasini qilsa, chunki suv kirib turibdi. Lekin mana bu ichki soylardan shakllanadigan tumanlarda, Chimqo'rg'on kabi boshqa tumanlarda imkoniyat yomonligini aytib turib, ana shundan kelib chiqib, o'zi mana shu soha vakillari turli xil o'simliklarni turini kengaytiraverishgan. Endi umuman o'simliklarning turi baribir endi daraxtlar kesimida biz baribir keng bargli daraxtlarga o'tishimiz kerak. Archa u yaxshi emas va keng bargli daraxtlarni keng ko'paytirish, endi kislorod ko'p ishlab chiqarish. Masalan, qaysi daraxtlarni ekishni tavsiya berasiz? Pavlovniya yaxshi o'simlik, masalan. Baobab. Qashqadaryo iqlimi uchun ham, ha, kelgusi iqlim uchun ham baribir yaxshi. Chunki ko'rsangiz, masalan, arab mamlakatlarida ko'rsangiz, masalan, cho'lma Arabistonda ko'rsangiz, keng bargli daraxtlar ko'p-da. Igna bargli daraxtlar yo'q. Keng bargli daraxtlar o'sha makon hisoblanadi. suvsizlikka ham chidam beradi. Suvsizlikka chidamli keng bargli daraxtlar ekilishi kerak. Endi suv ko'p talab qiladigan daraxtlarni bu imkoniyatlar baribir cheklangan, o'zi unib ketmaydi. Shuning uchun o'zining ro'yxati bor. Bu bo'yicha innovatsion agentlik o'sha hattoki suvga ko'p iste'mol qiladigan daraxtlar keng bargli, suv kam iste'mol qiladigan keng bargli daraxtlar va o'zidan kam turli xil mayda zarrachalar bor-ku, anaqa o'simlik sporalar bo'ladi-ku, o'shalarni chiqarish, allergen qo'zg'atishlari, sizni gripp kasalligi anaqa shu tumov yo boshqa allergik kasallik keltirib chiqarmaydigan o'simliklar turlarini ham tavsiya berishga, hammasini ilm orqali qilish kerak. Ya'ni umumiy ma'noda baribir mana shu Eron iqlimiga mos bo'lgan hududlarni o'zi ko'raverish kerak. Qashqadaryoning tekstil hududlari. Hozir yuqoridagi barcha fikrlarimizni bir jamlashtirsakda, umumiy yaxlit javob beradigan bo'lsak, kelajakda Qashqadaryoda ob-havoni isib borishi, ya'ni suv sathini pasayishi, umuman qurg'oqchil yillar ko'p bo'lishi muqarrarmi? Ya'ni suv muammosi kelajakda qashqadaryoliklar iqlim isib borishiga, suvsiz o'sha yog'ingarchiliksiz yillar ko'p bo'lishiga tayyor turish kerakmi? Ya'ni bu jarayon muqarrarmi? Albatta. Bu eng katta to'qnash keladigan vaziyat ularda va suv resurslari qanaqadir mo'jizaviy yog'ingarchilikning ko'payib ketishiga signallar yo'q yaqin 20 yillikda. Va asosiy sug'oriladigan yer maydon cho'llar g'arbga tomon, sharqqa tomon Qashqadaryo cho'llari kirib kelyapti, sekin-asta kirib kelyapti. Shuning uchun yashillashtirish siyosati birinchi o'rinda turishi kerak. Endi cho'lga o'zini cho'l o'simliklarini sekin ekaverish kerak. Kerak bo'lsa dronlar yordamida, kerak bo'lsa past uchuvchi samolyotlar yordamida urug'larni qadab sepib ketaverish kerak. Hozirdan boshlash kerak. O'sha yomg'ir yog'ishi mumkin bo'lgan, yaxshigina quvvatli yomg'irlar yog'ishi mumkin bo'lgan vaziyatni ko'rib, 10 kun oldin ko'rib, 5 kun oldin ko'rib, keng masshtabda o'sha hashar yo'li bilan bo'ladimi, boshqa yo'l bilan sekin-asta o'sha yillar davomida rejalashtirib olib, cho'l hududlarini yashillashtirish, cho'l o'simliklarini ko'paytirish, ularga o'sha turli xil ilm yutuqlari asosida gidrogel usuli asosida sug'orish masalalari, biopolimer deydi, mana shunaqa polimer asosida sug'orish, ya'ni suvni kam talab qilib, suvni o'zida ushlab turib, keyin suv kerakli bo'ladigan paytda o'simlik ildiziga suv beradigan texnologiyalar haqida gapiryapman. Shunaqangi bir plyonkaga o'xshash bosib oladigan texnologiyalar bor, ilm qilingan, o'zimizni o'zbek tadqiqotchilari qilib yotibdi bu ishlarni. Shularni sekin boshlayverishimiz kerak va sun'iy yomg'ir yog'dirish texnologiyasi Qashqadaryo tog' etaklarida qilish kerak bu narsani. Nimaga deganda biz 60-80-yillarda Qashqadaryoda o'sha hukumatning buyurtmasi bilan sun'iy yomg'ir yog'dirilgan. 20-25% ko'p sun'iy yomg'ir olingan. Masalan, umumiy stansiyalardan kelayotgan quvvatidan 20-25% ko'proq yomg'irga erishgan. Yomg'ir yog'ishi. So'nggi yillarda amalga oshirilyaptimi Qashqadaryoda? Yo'q, nafaqat Qashqadaryo, butun O'zbekistonda so'nggi yillarda, so'nggi 20 yillikda sun'iy yomg'ir yog'dirish masalalariga hali sezilarli qadam bosilgani yo'q. Bu ko'p xarajat talab qiladimi sun'iy yomg'ir yog'dirish? Xarajat va nima deydi, siyosiy iroda va xohish. Yuqoridagilar xohish qilishi ham kerak, xohish. Ya'ni biz hali bunaqangi katta masshtabdagi ishlarni endi atrofdan ham ko'ryapmiz, bo'layotganini ko'rmayapmiz. Shuning uchun ko'raverish kerak. Qashqadaryo imkoniyati juda ham yaxshi sun'iy yomg'ir yog'dirish uchun. Yana qaytaraman, 400-500 mm yog'adigan tog'li hududlaringiz bor. Mana shu hududlarda siz 20% yomg'irni ko'paytirishingiz bu 600 mm yomg'ir degani. Yil davomida bu 600 mm yomg'ir yaxshi. Biz ana yuqorida aytib o'tganimizda qiladigan bo'lsak, tomlarda suvlar yig'adigan bo'lsak, suv omborlarida ko'payadi. 20% ko'payishi suv omborlarida yana yuqoriga yana sath kamida yaxshigina umumiy masalan suv omboringizni 20% sathi ko'tariladi degani.
Bu juda ham yaxshi. Bu suv mana shularning imkoniyatlari ko'raverish kerak. Ko'ramiz, balki muz minoralarini ham yaratish masalalarini ko'rish kerak va albatta eng asosiy bu nima suv tejash texnologiyalarini qo'llash. Tomchilatib, yomg'irlatib sug'orish, yopiq usullarda sug'orish masalalari va issiqxona nimasiga kuch berishimiz kerak. Issiqxona bu iqlim xavflarini yengib o'tadigan eng yaxshi bir tuzilma qishloq xo'jaligidagi va kelajak nimamiz o'zi aslida issiqxonamiz. Chunki kelajakda ham turli xil anomal issiqlik stresslari ko'payaveradi. Bunga mos bizni qishloq xo'jaligi mahsulotlarimiz umuman mos emas. Unaqangi baribir issiqxonaga kirib boraveramiz va issiqxonalarni ko'paytiraverish kerak. Toshkentda havosi ifloslanish darajasi bo'yicha vaqti bilan butun dunyoda birinchilikda chiqib turadi. Shu o'rinda Qashqadaryoni iqlimi, umuman ob-havosi, uni tarkibidagi zararli o'sha moddalarni miqdori qancha? Yaqinda Qashqadaryoga o'sha shamol kuzatilganda, changli shamol ob-havo kuzatilganda inson sog'ligiga zarar keltiruvchi moddalar miqdori me'yordan oshib ketdi degan xabarni qo'ydingiz. Mana shunaqa holat Qashqadaryoda ko'pmi? Ya'ni qarshi misollar keling olaylik. Havo tarkibida zararli moddalar ko'pmi? Bu qanday yana bir savol bersam qo'shimcha qanday kasalliklarni keltirib chiqaradi? Umuman olganda O'zbekistonda 25 ta shaharda 65 ta nuqtasida biz 50 yildan beri o'sha monitoring olib boramiz, ya'ni havo ifloslanishi monitoringini. Uni o'zini havoni ifloslantiruvchi 5 ga yaqin modda bor. Bu chang, yirik ko'zimizga ko'rinadigan chang, o'sha yakshanba kuni kirib kelgan oq changga o'xshagan changlar va undan tashqari 4 ta kimyoviy ingredient bor, kimyoviy moddalar va mana shuni hammasini og'irligini hisoblab bitta indeks ishlab chiqilgan, atmosferik ifloslanish indeksi. Ya'ni Qarshi shahri 25 ta shaharlar ichida umumiy yil davomida juda ham pastda turadi. Ya'ni bir 20-o'rinda turadi havosi ifloslanish bo'yicha. Ya'ni siz Qarshida asosan havoni ifloslantiruvchi bu tabiiy chang. Cho'llardan kirib keladigan tabiiy chang. O'zbekiston shaharlari ichida aytyapsiz. Shaharlar ichida havosidagi ifloslanish miqdori nuqtai nazaridan Toshkent shahri, Angren, Olmaliq, Navoiy shaharlariga nisbatan, Farg'ona shahriga nisbatan buni yaxshi deya olamizmi? Ha, albatta 25 ta shahar ichida 20 ta bo'lishi bu shaharlar nuqtai nazaridan yaxshi. Endi nima nuqtai nazaridan butun dunyodagi o'sha havosi atmosfera havosini ifloslantiruvchi indeks bor. Endi xalqaro foydamiz IQ deydi, platformasi havo indeksi, sifat indeksi. Bu bo'yicha biz baribir maksimal hamma choralarni qo'llasak ham o'sha reytingda 30 talik 40 talikda yuramiz. Qarshi ham yuradi, kiritib qo'ysangiz o'sha reytingga Toshkent ham kiradi. Chunki biz arid mintaqada joylashganmiz. Iqlim o'zgarishi bizda chang, tabiiy chang havoda ko'p bo'ladi bu yog'iga ham. Uni biz kamaytira olmaymiz. Yaqin yillarda kamaytira olmaymiz-da. Shuning uchun mana uni oqibatlarini kamaytirish bo'yicha ayniqsa mana kecha PM10 ko'payib ketdi. PM2.5 dan ko'ra PM10 ko'zimizga ko'rinadigan Qashqadaryoda, Qarshida kechagida u kattaroq chang va oq chang bo'ldi. Oq chang bu tuzli va petitsid, herbitsidli chang, muborakli changlari kirib keldi. bu qanday kasalliklarni keltirib chiqaradi Erkin aka? Bu asosan o'sha o'pka to'qimalari kasalliklari va nima deydi? Yod bilan bog'liq masala, kasalliklar, yana qalqon bez kasalliklari keltirib chiqaradi. Qalqonsimon bez kasalligi. Juda katta nimada u to'g'ridan-to'g'ri PM10 zarrachasi yurakka o'tadigan nima emas xususiyat. Kechagi Qarshidagi PM10 ko'payib ketdi, juda ham ko'payib ketdi. Ko'zimizga ko'rinmaydigan. Uni bizni o'pka to'qimalarimiz filtrlay oladi va to'g'ridan-to'g'ri qonga o'tish nimasi PM2.5 kam Qarshida. PM2.5 bu yirik shaharlarda, masalan Toshkentda PM2.5 juda ham ko'payib ketadi, u to'g'ridan-to'g'ri qonga o'tadi. Ya'ni Qarshi shahri hozirgi holatda havosining ifloslanishi bo'yicha umumiy reytingda aytadigan bo'lsak, mo'tadildan biroz yuqoriroq, kuchli ifloslanish emas. Kuchli ifloslanish bu yuqori hududlarda, yirik shaharlarda turibdi. Hatto Termizning o'zi ham atmosferik ifloslanish indeksi bo'yicha to'g'ri chang bo'ronlar ko'p bo'ladi, lekin mayda PM2.5 zarracha kamroq bo'ladi va PM10 bilan PM100 zarrachasini bizni tanamiz shunaqangi bir nimaki, mexanizmki filtrlab tashlaydi. U yo oshqozonga o'tib ketadi, yo turli xil o'sha balg'am ko'rinishda, yo boshqa ko'rinishda chiqib ketadi tashqariga. Qarshi shahrini so'zingizdan tushunishim bo'yicha Qarshi shahrini havosi O'zbekiston miqyosida taqqosladigan bo'lsak yaxshi, Yirik shaharlar miqyosida. yirik shaharlar miqyosida. Jahon miqyosida taqqosladigan bo'lsak biroz yomonroq. Mo'tadildan yuqorida. Ya'ni juda ham yomon emas.
Qarshi shahriniki mo'tadildan yuqorida, ya'ni jahon shaharlarining o'rtasida umumiy o'zi mana shu cho'l hududli arab mamlakatlari, bu yo'q Afrikaning shimoli, bu yo'q ketdi Markaziy Osiyo, Xitoygacha hamma joyda deyarli bir xil havo ifloslanishi bo'ladi. Havo, ya'ni chang masalasi. Endi bu yog'i antropogen ta'sirga bog'liq. Zavod, fabrikalar bo'lsa, ko'mir ko'p yo'qsa, mashinalar ko'p qatnov bo'lsa, yana ham havoda mayda zarrachlar ko'payadi. Bu Toshkent misolida, bu yaqqol misol. Toshkentda hammasi bor. Biz aytib o'tayotgan nima, hammasi bor. Qarshida men mana ko'ryapman, tirbandlik masalasi deyarli kam. Juda ham yaxshi, menga yoqdi. Tartibli, shahar ko'chalari ancha tartibli rejalashtirilgan. So'nggi yillarda yaxshi. mana shu tomondan sal maqtanib ketsam arziydigan jarayonlar amalga oshirdi. Qarshi shahrida yo'l infratuzilmasi ancha yaxshilanyapti. Bu faqat Qarshi shahrida emas, tumanlarda ham va mana shu haydovchilar, men o'zim yaqinda Toshkentda ham bo'lib qaytdim, Samarqandda ham bir necha bor bo'lganman. Meni nazdimda tartibliroq Qarshi shahri, umuman Qashqadaryo haydovchilari mana shu bu o'ylaymanki, bari mana shu svetoforlar, kameralar bilan tartibga yaxshi solingani bilan ham bog'liq bo'lsa kerak. Siz ham balkim shuni sezgandirsiz. Men endi Qarshi shahrining o'zi katta ko'chalarida aylanib yuribman. Juda ham yaxshi shaharsozlik normativ qoidalar asosida qad ko'tarilgan. Nimaga desangiz, shahar chekkasida, yo'li chekkasida bino bilan yo'li o'rtasidagi masofa anaqa o'zi yo'li muhofiz mintaqa zonasi borda, saqlangan. Masalan, Qarshi shahrida ko'ryapmiz. Juda ham ichkarida, masalan, 20-30 metr ichkarida turibdi. Yo'li chekkasidan bino juda ham ichkarida va tartib bor va undan tashqari shuncha o'sha tirbandlik bo'lmasligi bilan bir qatorda taksilar ko'p ekan va narx juda ham arzon. Narx masalasida havas qilarli, hattoki oshxonalardagi taomnomalarda taomlari narxi juda ham arzon. Yaxshi, masalan, narx nuqtai Qarshi shahri umuman olganda narx nuqtai nazaridan umuman maishiy xizmat ko'rsatish masalalaridan tortib, mana shu taksi xizmati hammasi bir juda ham bir yaxshi va shaharsozlik normativ qoidalari asosida qad ko'tarilishining o'zi ham jozibadorlikni siz aytganda oshiradi. Chunki qoida asosida, standartlar asosida ko'tarilish aholiga komfort yaratadi. Masalan, Toshkentda aholiga komfort yaratishdan ko'ra aholiga muammo yaratish masalalari ko'proq-da. Lekin Qarshida aholiga shu yo'laklar keng tashkil etilgan. Toshkentda yashaydigan inson sifatida aytyapman. Inson sifatida aytyapsiz buni. Ancha yaxshi, ha. Uni men qanaqadir bu joydan qanaqadir buyurtma asosida aytayotganim yo'q, o'zimni ichki ko'rib, yashab, mana shu yerda 2 kun, 3 kun yashab shu xulosaga kelyapman hozir. Endi boshqa shaharlarda ham, yirik shaharlarda bo'lganmiz, markaziy shaharlarda, lekin Qarshi shahrida ancha yaxshi tartibga tushgan. Va mana shunaqa davom etish kerak. Mana shunaqa davom etishi yuqorida aytib o'tganimda ijtimoiy muammolarni, ijtimoiy nimalar, har xil muammolarni kamaytiradi va aholi salomatligi bilan bog'liq. Siz yaxshi harakatlansangiz, yaxshi muammolarsiz ko'zingizga muammolar kamroq ko'rinsa, yaxshi ishlaysiz ish jarayonida. Ya'ni bu juda ham yaxshi iqtisodiy mehnat samaradorligi deydi buni. Foydali ish koeffitsiyentini siz maksimal qo'llaysiz. Daraxt masalalari ham menimcha yaxshi. Daraxt masalalari ham sekin-asta endi butun O'zbekistonda bu ommaviy juda ham chinor katta-katta daraxtlari qirg'in yuz berdi. Mana shu yaqin yillarda Qarshi shahrini ham menimcha kesib o'tmagan bu. Chunki eski videolarni ko'ramiz, juda ham yashil hududlar ko'p bo'lgan va mana sekin-asta mana kichik daraxtlar. Oddiy bir Google Maps bilan bir 10 yil avvalga qaytib taqqoslaganda ham yaqqol sezasiz. Ha, mana kichik. Lekin hozir so'nggi yillarda baribir men o'zim jurnalist sifatida bir oddiy bir inson sifatida ham ayta olishim mumkin. Ko'kalamzorlashtirishga katta e'tibor berilgan. Qarshi shahrida ham bu endi mana shu tomonlarni bemalol maqtansa bo'ladi demoqchiman. Erkin aka, suhbat uchun avvalo kattakon rahmat. So'zimiz yakunida, bugungi suhbatimiz yakunida bitta qisqa lo'nda qilib mana shu podkastimizni umumiy qilib bir yakun yasab bersangiz va shu o'rinda yana bitta savol berib o'tsam, Qashqadaryoliklar umumiy qilib javob beradigan bo'lsangiz, Qashqadaryoliklar kelajak 5-10 yilliklarda iqlim masalalari, suv masalalari bilan bog'liq nimalarga tayyor turishlari kerak? Albatta, mana shu siz berayotgan javobingiz o'ylaymanki, yurtdoshlarimizga kelajagini o'sha nima deydi, rejalashtirish uchun dastur amal bo'lib xizmat qiladi deb o'ylayman. Albatta, bu biz iqlimshunoslar doimo bo'rttiribroq gapiramiz. Qanaqa ma'noda xavflarni bo'rttirib gapirish ham pastki tomonda turli xil o'sha harakatlarni tezlashtirishga undaydi. Va shu nuqtai nazardan men umumiy ma'noda 10 ballikda yaqin kelajakda 10 ballik xavf yo'q, 9 ballik xavf ham yo'q.
Qashqadaryolar kutib turibdi, ya'ni iqlim masalalari, suv bilan bog'liq vaziyat taranglashuvi. Lekin shu 7 ballik, 6 ballik, 8 ballik xavflar bor endi hududlar kesimida har xil va shuni hisobga olib doimo mana shu uni oldini olish bo'yicha qaratilgan chora-tadbirlar, yechimlarga boraverishimiz kerak. O'zimizni qaysarmizda, o'zimizni ota-bobolarimizdan qolgan meroslarimizni sekin o'rniga To'g'ri. o'sha mutaxassislar aytayotganini yoki mana davlat tuzilmalarini rahbarlar aytayotgan chora-tadbirlarni Suv tejash masalalari. suv tejash birgalikda ular bilan birgalikda qanot bo'lib amalga oshiraverishimiz kerak. Endi juda ham ko'p hozir biz yechimlar aytib o'tdik va men mana shu Qashqadaryo ahli jamoasiga kelgusi ishlarda juda ham muvaffaqiyatlar tilayman. Nimaga? Bu mana shunaqangi podkastlarni bitta viloyatda amalga oshirish endi bilamiz, bu juda ham qiyin. Asosiy yirik shaharlar markazida, poytaxtda juda ham ko'p bunaqangi loyihalar bor va sizlarga keyingi ishlaringizga omad va muvaffaqiyatlar tilayman va boshqa viloyatlarda ham mana shunaqangi podkastlar, mana shunaqangi davra suhbatlari, mana shunaqangi guruhlar, mutaxassislar bilan birgalikda amalga oshirilishini men mana shu kuzatuvchilar, ko'rayotganlarga aytib qolaman. Kelgusi ishlaringizga omad, jamoaga muvaffaqiyat. Biz mana shu Uzmeto kanalining o'zi ham sizlar bilan biz uzoq yillar davomida ishlaymiz va doimo o'sha serqirra hech qayerdan topilmayotgan ma'lumotlarni sizlardan olishga, sizlar bilan hamkorlikda ishlashga biz Rahmat qilib qolamiz. Sizga ham vaqt ajratganingiz uchun Erkin aka kattakon rahmat. Qashqadaryoga mana tashrif buyurib, mana shunaqa bizani viloyatimizni iqlim masalalari bo'yicha, suv masalalari bo'yicha bir qanaqadir yechimlarni taklif qilayotganingiz uchun ham minnatdorchilik bildiraman. O'ylaymanki, bugungi podkastimiz Qashqadaryo ahli obunachilari uchun, butun qashqadaryoliklar uchun manfaatli bo'ladi. Kelajakda avvalo nima deymiz? Suv har doim suvimiz bor bo'lsin, havoyimiz toza bo'lsin. Inson uchun eng kerakli bo'lgan omillardan biri bo'lar. Rahmat. Sog' bo'ling.